Demak, boy uyida boy uxlaydi. Demak, bundan foydalanib men o'g'irlik qilaman. Go. Xolos. Ket. Urmaysan. Boy ko'rib qolsa yomon bo'ladi. Kilkalarni olma. Kilkalarni olma lekin. Kilkalarni olma. Ertaga yetishadi. Ja, hammasini olma. Bittadan, bittadan yo 10 tadan olib chiq. Ha, hammasidan 10 tadan. 10 tadan olsak bo'ladi. Haligi men siz tushdaman. Oltitadan, oltitadan, beshtadan. Mana shu kambag'al. Yo'q, men kambag'al emas, men sizni tushingizdaman. Tushingizda. Ko'ryapsiz. Uxlang siz. Uxlang. Alla bola. Alla. Boyda ham bir amalladik. Endi uyga qochsak bo'ldi. Nima bu? Tushingizdaman. Tushingizdaman. Hozir uxlamasangiz o'ldiraman. Uxla boy. Yaxshi tushlar ko'r. Ha, endi uxlasak bo'ladi. Ko'nglim tinch. Tepaga qarab. Sen unaqa Ha, ertalab ham tushibdi. Endi boy yoniga ishlar yonib boramiz. Lekin kecha bilgan ishimizni bilib qo'ygan bo'lsa, boy, ish bormi? Yo'q. Ish yo'q. Ish yo'q. Man kelgan bir gapim bor. Mayga o'tir. Hop, o'tirdim. Ustiga chiqma. Kecha tushimda seni ko'ribman. Sen tushimga kiribsan. Tursam, bu tushingiz, tushingiz debsan. Shu yerda menga neto